O'zingiz uchun musaffo maskan yarating. Hayotda muvaffaqiyatga erishishning rad etib bo'lmas qoidalaridan biri shuki, sizning hayollaringiz atrofingizdagi olamni siz uchun shakllantiradi. Moslashgan narsalaringiz o'sib boradi. O'y-xayollaringiz chegara oshib o'tadi. Yashaydigan maskaningiz esa sizning taqdiringizni belgilaydi. Hayot bu insonning o'y-xayollarining haqiqatga aylanishi. Zero hayotga qanday bersangiz, sizga shunday qilib qaytaradi. Helen Keller aytganidek, hech bir pessimist inson yulduzlar sirini kashf eta olmagan, noma'lum yerlarni topa olmagan va inson ruhiyati erishishi mumkin bo'lgan oliy darajalarga yetisha olmagan. Yuqoridagi qoidani o'zingizga tatbiq etib, siz o'z hayollaringizni boshqarish va ularni faqat ezgulik haqida bo'lishi uchun qayg'urasiz. Bu esa sizning baxtli va xotirjam hayot kechirishingizga imkon yaratadi. Bunday ichki o'zgarishlarni boshlash uchun avvalo atrofingizdagi muhitni yaxshilashingiz kerak bo'ladi. San Fransiskoda ko'p sonli tomoshabinlar oldida chiqish qilganimdan so'ng oldimga bir katta yoshli ayol ohista yurib keldi va yoshi katta insonlarga xos ishora qilib men bilan salomlashdi. Keyin ko'zlarimga qarab gap boshladi. Mister Sharma, men sizning hozirgi so'zlagan ajoyib nutqingizni tingladim. Sizning biz qanday yashashimiz kerakligi haqidagi fikrlaringizga qo'shilaman. Shu yoshga kirib men bizni tuyg'ularimiz, hayollarimiz va orzularimiz, atrofimiz, yashab turgan muhitimiz asosida shakllanishini tushunib yetdim. Shuning uchun ham men uyimda har bir xonada yangi terilgan gullar dastasini yasab qo'yaman. Juda boy bo'lmasam-da, uyimdagi yagona hashamat bo'lgan guldastalardan voz kecha olmayman. Bu ayol o'z yashash joyimizni mukammal qilishga urinar ekanmiz. Bu bilan shunchaki pul sarflamasligimiz, qiladigan xarajatlarimiz hayotimiz uchun o'ziga xos sarmoya bo'lishini tushunib yetgandi. Atrofingizga yaxshilab diqqat bilan qarang. Ayollaringiz atrofingizdagi olam, o'qigan kitobingiz, aytgan so'zlaringiz va siz muloqot qiladigan muhit asnosida shakllanadi. Siz yomon odamlar orasida yashaysiz yoki yomon odamlar bilan ishlaysizmi? Agar shunday bo'lsa, oxir-oqibat o'zingiz ham yomon va surbet kishiga aylanib qolasiz. Siz televizor orqali zo'ravonlik aks etgan filmlarni, video kasetalarda bema'ni tasvirlarni ko'rasizmi? Agar shunday bo'lsa, siz sekin-asta sovuqqon va qahrli bo'lib boraverasiz. Sizning ish joyingiz yetarlicha yorug', nurli va yoqimli. Keyingi haftalar davomida uyingizda va ish joyingizda yoqimli o'zgarishlarni amalga oshiring. Shu zahoti o'ylash, his qilish va harakat qobiliyatlaringizning qanchalar yaxshilanib borayotganini his qilasiz. O'rmonda sayr qiling. Siz hech qachon tabiat qo'ynida yolg'iz o'tkazgan vaqtingizga achinmaysiz. O'rmonda sayr qilishning ajoyib gashti bor. Bu yerda qadamlaringiz yengilgina,
olg'a bosib ketaveradi. Butun borlig'ingiz qalb xotirjamligi bilan to'ladi. Ijodiy iste'dodingiz esa gul barglari kabi sekin-asta ochiladi. Mashhur italiyalik arxitektor va rassom Leonardo da Vinci aytganidek, inson ko'zi o'ziga xos darcha bo'lib, qalb u orqali dunyoning go'zalligini ko'radi. Kim o'ylabdi deysiz? Kichkinagina hududning tabiati butun borliq manzarasini o'zida jo qila oladi. Men uchun kuz yilning eng sevimli mavsumi. Daraxt barglari ko'z oldingizda rang-barang holatda yerga to'kilayotgan bu paytda o'rmonda sayr qilish naqadar yoqimli. Shahar shovqinidan uzoqda men bu dunyoda men uchun nima muhimligini astoydil o'ylab olishim mumkin bo'ladi. Yana bu yerda shiddat bilan o'tayotgan hayotimiz tashvishlarini o'ylab vaqt ajrata olmayotgan ba'zi dolzarb masalalarni xotirjam mulohaza qilishimga imkon bo'ladi. Uncha katta bo'lmagan ariq yonida ustini o't qoplagan toshlar ustida o'tirib, faqat o'rmon sayrini sevadigan kishilargagina ma'lum bo'lgan ajoyib islarni hidlab dam olishim mumkin. Men tabiatning bu qismini butunlay boshqa odam bo'lib tark etaman. Kellarimni jamlab olgan, uchga to'lgan va hayotga tashna insonga aylanaman. Ko'pgina xalq an'ana va urf-odatlarida muntazam o'rmonda sayr qilish mashg'uloti maqtaladi. Bu hayotiy muhim jarayon. Bizga o'zimiz kutgan narsalarni keltiradi. O'zingiz uchun ustoz toping. Shaxsiy kasb faoliyatingizni muvaffaqiyatga erishish, shuningdek ma'naviy jihatdan rivojlanishingiz uchun sizga ustoz zarur. Biznesda yoki hayotda yutuqlarga erishish bir nechta nuqtalarni to'g'ri chiziqlar yordamida tutashtirish orqali yakunda biron narsaning surati paydo bo'ladigan bolalar o'yiniga o'xshab ketadi. Bizdan talab etiladigani bu boshqa muvaffaqiyatli kishilar tomonidan qo'llangan bilim, yo'nikma va usullarni o'rganish va ularni o'zimizdagi fazilatlar bilan qo'shib amalda qo'llashdan iborat. Sizdan avval shunday ishlarni qilgan odamlar qilgandek yo'l tutib, siz ham ular erishgan natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Bunda ustozingiz sizning yo'lingizni yoritadi. Qiyin damlarda qo'llab-quvvatlaydi va o'z shaxsiyatingizni shakllantirishingizda sizga yordam beradi. Mening hayotimda juda ko'p ma'naviy yetuk kishilar menga yordam berganlar. Ular menga hayotda yutuqlarga erishishimda lozim bo'lgan qonun-qoidalarni o'zlashtirishimda yo'l yo'riq ko'rsatganlar va adashgan paytlarimda to'g'ri yo'lni ko'rsatganlar. Men ustozlarimni o'zim uchun hurmatli bo'lgan ularning har biridan kilanmay turib menga yordam bera olmaysizmi deb so'ray oladigan kishilar ichidan tanlab olgandim. Bu insonlarning barchasi o'zlarining bebaho ilmini menga o'rgatishga va tajribasini bo'lishishga rozi bo'lgandilar. Bundan buyon hayotimdagi o'zgarishlarni sababchisi bo'lgan ustozlarimning ko'pchiligi men uchun qadrli do'st bo'lib qoldilar. Ma'naviy ustozning yordami bugungi kunda insonning ham kasbiy, ham shaxsiy barkamollikka erishishda muhim o'rin tutadi. Turli kasb egalari buni birday e'tirof etadilar. Bu hayotimizdagi ijobiy o'zgarishlar va
yutuqlarga erishishda muhim usullardan biridir, deyishdi ular. Har oyda turli shaharlarda bo'ladigan ma'ruzalarimning tinglovchilaridan biri shunday degandi. Bu boradagi kitoblar menga maqsadimni aniqlashtirishimda yordam berdi. Siz bizga ustozlik qiladigan bunday ma'ruzalarda esa men maqsadimga erishish yo'llarini ko'ra oldim va qalb xotirjamligiga erishishni o'rgandim. Ishingizdan qisqa ta'til oling. Agar siz uzoq muddatli ta'til olishni imkonini topa olmasangiz, qisqa muddatli ta'til bilan ham kifoyalanishingiz mumkin. Bunday ta'tilni xonangizni ichkaridan qulflab olib boshlashingiz mumkin. Telefon chaqiruvlariga bir muddat e'tibor bermaysiz va kresloingizda o'tirib bir oz hordiq chiqarishga harakat qilasiz. Buning uchun ko'zingizni yumib, chuqur nafas olib chiqaring. O'zingizni bo'sh qo'ying va qayerda ta'tilni o'tkazishni xohlagan bo'lsangiz, o'sha yerdaman deya tasavvur qiling. Ranglarni aniq ko'z oldingizga keltirishga urining. U yerdagi ovozlarni eshitishga harakat qiling va u yer sizda qanday hislarni uyg'otgan bo'lsa, aynan o'sha hissiyotlarni tuyishga intiling. Bir necha daqiqagina o'sha yerda xayolan bo'lib qaytar ekansiz, o'zingizni qayta kuch to'plaganingizni his qilasiz va qolgan ish kuningizni bemalol davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Men o'zim qisqa muddatli ta'til uchun tog' bag'ridagi maysazorlarga yo'l olaman. O't ulanlarni bosib yurib ketayotganimni tasavvur qilaman. Oyog'im maysalarni bosayotganini, ulardagi shudringni ko'z oldimga keltiraman. Ulkan tog'larni xayolimda tiklab, manzaradan huzurlanaman. Keyin esa jilg'alarning ovozini eshitgandek, maysalarning hidini tuygandek bo'laman. Bizning tasavvurimiz katta imkoniyatlarga egadir. Inson ong osti tuyg'usi uchun xayolimizda tiklangan ko'rinish bilan haqiqiy hayotdagi manzara bir-biridan farq qilmaydi. Shuning uchun ham ongimiz bizning bu kichkinagina xiylamizga tashvishlardan uzoqlashganimizga ishonadi. Xotiramizda haqiqatdan ham ta'tilda bo'lganimizda ko'rgan kechirganlarimizni tiklab beradi. Odamlarga beminnat yordam bering. Menga qadimgi fors hikmati juda ham yoqadi. Men to oyog'i yo'q kishini ko'rmagunimcha oyoq kiyimim yo'qligidan o'ksinib yig'lardim. Biz muammolarimizni kattalashtirib yuborib, hayot bizga tuhfa etgan va uning qadriga yetishimiz kerak bo'lgan narsalarni unutib qo'yamiz. Sizdan da muhtojroq kishilarga beminnat yordam berib, siz har doim kimgadir yaxshilik qila olishingizni o'zingizga isbotlaysiz. Bir kuni sug'urta agentligi xodimlari uchun boshqaruvchilik mavzusiga oid olib borgan ma'ruzamdan so'ng ulardan biri yonimga keldi. U firmaning eng yaxshi xodimlaridan biri ekan. Keyin u muvaffaqiyatga erishishning sabablaridan biri sifatida haftada bir necha soatni o'zidan ko'ra hojatmand bo'lgan kishilarga yordam berishda deb bilishini aytdi. Men hayotda mendan ham ko'ra ko'proq muhtoj kishilarni ko'rib, o'zimda bor ne'matlarni qadriga yeta boshladim. Bu meni menga berilgan narsalarga o'zimni munosibman deb faxrlanishimdan ham qaytarib turadi va eng muhimi
Bu menga haqiqatdan ham yordamimga muhtoj kishilar hojatini chiqarishimga va hayotni o'zgartirishimga yordam beradi. Fransuz doktori Albert Schweitzer shunday degan ekan. Men sizlarning taqdiringiz qanday bo'lishini bilmayman, ammo bir narsaga ishonchim komil. Sizlarning ichingizdan insonlarga yaxshilik qilgan odamgina haqiqatdan ham baxtli bo'ladi. En Moru Lindbergh esa shunday yozgan ekan. Yaxshilik uchun pul to'lanmaydi. Yaxshilik uchun bu hayotda faqat yaxshilik bilan javob qaytariladi. Xolis yaxshilik qilarkansiz, odamlarga yordam berish va bu bilan sizga yordam bergan kishilarga minnatdorchilik bildirish imkoniga ega bo'lasiz. O'zingiz uchun bo'linishning 6 darajasini toping. Bo'linishning 6 darajasi pesasida Uiza ismli qahramon bor. U qizi Tess bilan suhbatlasharkan shunday deydi. Men qayerdadir o'qigandim. Sayyoramizdagi insonlarni bir-biridan ajratib turuvchi 6 odam bo'lar ekan. Bo'linishning 6 darajasi biz va yerdagi har bir inson o'rtasida Qo'shma Shtatlar prezidenti Venetsiyalik aravakash ular o'rtasidagi bog'liqlikni 6 nomlarini qo'shib aytib ber. Mening fikrimcha bunday A variant. Bir tarafdan bu fikr har birimizning yaqin ekanligimizga ishora qilib odamga tasalli beradi. B variant. Boshqa tarafdan bizning yaqinligimiz toyliklarning suv yordamida beradigan jazo usuliga o'xshaydi. Chunki biz aloqani topa olishimiz uchun avval o'sha 6 ismni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Har bir inson yangi dunyoga chiqish eshigi bo'la olishi mumkin degan fikrning ulkan mazmuni bor. Men va yerdagi har bir inson o'rtasida 6 bo'linish darajasi bor. Endi esa shu 6 odamni ismini topish kerak xolos. Uiza haq edi. Siz va men bu dunyodagi hamma kishilardan 6-tasining vositasida bog'langanimiz Uizaning keyingi gap ham haqiqat. Biz o'zimiz munosabatga kirishmoqchi bo'lgan odam bilan bizni bog'lab turuvchi 6 odamni yerdagi insonlar orasidan qidirib topishimiz juda mushkul ish. Men hayotimda bir ajoyib ishni qilganman. O'zim tanishishni xohlagan 100 erkak va ayollardan iborat ro'yxat tuzib, uni men havas qilgan insonlar deb atagandim. Butun olam tortishish qonuniga ko'ra, agar bor kuchimizni unga nisbatan jamlasak, o'sha narsani o'zimizga jalb qilamiz. Tuzgan ro'yxatim meni o'zim havas qilgan insonlar bilan aloqa qilishimga imkon berdi. Bo'linishning 6 darajasi qoidasiga ko'ra men ro'yxatimga kiritishim mumkin bo'lgan kishilarni tanlab oldim. Men hali hamon o'zim tanlab olgan 100 kishi mashhurlar, katta ishbilarmonlar va ustozlar bilan yo'llarimiz tez-tez kesishib turishidan hayratga tushaman. Bu uchrashuvlar aeroportlarda o'sha odamlar chiqish qilishi kerak bo'lgan
konferensiyalarda yoki qandaydir tushlik stoli atrofida tasodifan yuz berib qoladi. Ehtimol bu ro'yxatning mavjudligining o'zi yo'q. Meni u odamlar hozir bo'ladigan joylarda ichki hissiyotim sababli kerakli paytda paydo bo'lishimga sabab bo'ladi. Har kuni musiqa tinglang. Tom Cruise bosh qahramon rolini ijro etgan The Jerry Maguire filmida esda qolarli ajoyib sahna mavjud. Unda Tirishqoq sport agenti mashhur futbol yulduzlaridan biri bilan juda katta foyda keltiradigan shartnomani imzolashga muvaffaq bo'ladi. Sportchining uyidan uzoqlasharkan agent xursandchiligi ichiga sig'maydi va darhol mashina radioprayomnikidan ayni kayfiyatiga munosib bo'lgan qo'shiqni birgalikda kuylash uchun izlay boshlaydi. Nihoyat baxtiga radio to'lqinlaridan birida shunday qo'shiqni topadi. Bu Tom Petty'ning Erkin Qulash nomli hit qo'shig'i edi va baland ovozda unga jo'r bo'lib quvonchini bildirdi. Sizda biron marta ayni vaziyatga mos sevimli qo'shig'ingizni eshitgan holatingiz bo'lganmi? Xuddi Dejri Magvayerga o'xshab qo'shiqni baland ovozda kuylaganmisiz yoki raqs tushganmisiz? Bunday paytlarda siz o'zingizni kuchli va baxtli his qilasiz. Buning boisi o'sha paytda bir nechta akord omadli kayfiyatni ko'taruvchi kuyni ijro etayotgan bo'ladi. Musiqa insonga o'ziga xos ta'sir o'tkaza oladi. U bizni kayfiyatimizni ko'tarib yana kulishimizga sabab bo'ladi. Musiqa hayotimizni o'zgacha tarzda boyitadi. Bunga jiddiy qarang. Sizni jo'shqinlantiradigan qo'shiqlarni tinglashga harakat qiling. Sevimli qo'shiqlaringiz jamlanmasini yig'ing va har kuni qalbingizni quvonchga to'ldirish uchun ularni tinglab turing. Ba'zida men sokin, mumtoz musiqalarni eshitgim kelsa, ba'zida yengil jaz taronalarini afzal ko'raman. Misol uchun yangi kitobim ustida ishlayotganimda ko'pincha Yogan Pekelbelinning Re majoradagi kanon musiqasini yoki jaz yo'nalishi yulduzi Chet Bakerning Yarim tunda deb nomlangan albomidagi komikslarini tinglashni xush ko'raman. Agar siz bir marta bo'lsin mening ma'ruzalarimda ishtirok etgan bo'lsangiz, mening chiqishlarimdan avval zalda ajoyib musiqa yangrashini sezgan bo'lsangiz kerak. Men hatto safarga chiqqanimda ham o'zim bilan audio player olib ketaman. Sher yurak va Everest filmlarining musiqalarini tinglab yuraman. Har kuni bir necha daqiqa bo'lsa ham musiqa tinglash bu kayfiyatingizni ko'tarish va shunday holatda yurishingiz uchun asqotadigan eng oson usul. Vasiyatnoma tayyorlang. Bir kishi aytgandi, biz ilk 50 yilimizni yashash uchun haqli ekanligimizni isbotlash uchun sarflaymiz. Keyingi 50 yilda esa avlodlarimiz uchun bir narsalar tayyorlashga ketkazamiz. Bu to'g'ri gap. Ko'pchiligimiz umrimizning dastlabki yarmini muvaffaqiyatga erishish va obro'-e'tibor qozonish uchun harakat qilib o'tkazamiz. Maqsadimizga erishgach bu hurmatmi yoki moddiy mulkmi farqi yo'q bizga.
hamon nimadir yetishmayotganini anglaymiz. Endi umrimizni avvalgi qismida qilishimiz kerak bo'lgan ishni bajarishga kirishamiz. Farzandlarimizga mulk bo'lib qolish uchun meros hozirlaymiz. Bir kuni otam sovutgichimizni eshigiga sanskrit tilidan tarjima qilingan she'rni yopishtirib qo'ydi. Unda shunday so'zlar bor edi: bahor o'tib ketdi, yoz ham tugadi. Mana endi qish ham eshik qoqib turibdi. Men kuylashni rejalashtirib qo'ygan qo'shig'im esa ijro etilmay qoldi. Axir shuncha vaqt davomida men musiqa asbobimni ba'zan torlarini tarang qilib, ba'zan biroz bo'shatib sozlayotgan edim. Bu so'zlar umrining yarmini befoyda ishlar bilan o'tkazib yuborgan kishining pushaymonlik bilan aytganlari edi. U mas'ul bo'lgan ishlarni qilish va o'z qo'shig'ini kuylash o'rniga buning uchun qulay vaqt kelishini kutib vaqtini zoya qilgandi. U o'z musiqa asbobini tayyorlar edi. O'zining tili bilan aytganda torlarni ba'zan tarang, ba'zan bo'sh qilar edi. Afsuski, uning qo'shig'i uchun munosib vaqt kelmadi. Unutmang, avlodlarga qoldirajak narsangizni tayyorlashingiz uchun munosib payt buguningiz. Aslo 10 yildan keyin bo'sh vaqtingiz ko'proq bo'ladigan yoshga yetishingizni kutmang. Hammamizga ma'lum, bunday vaqt o'z-o'zidan kelmaydi. Hayotda nimaga erishishni xohlashingiz haqida albatta o'ylab ko'ring, ammo avval farzandlaringizga sizdan keyin nima qolishi haqida qayg'uring. Inson qachonki u vafot etishi bilan tugamaydigan bardavom ishni boshlagandagina buyuk inson bo'lib yetishadi. Men farzandlarimga vafotimdan keyin nima qoldirishim mumkinligini aniqlash maqsadida o'z vasiyatnomamni tayyorladim. Men hamkorlikda ishlagan ko'plab odamlar hayotlaridagi maqsadlarini ro'yxatini tayyorlab olganlar, ammo ularning hech biri o'zidan keyin nima qoldirib ketishi to'g'risida hali jiddiy o'ylab ko'rmaganlar. Agar sizda oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz qayd etilgan ro'yxatingiz bo'lsa, ikkinchi bir ro'yxatga farzandlaringizga ortingizdan qoldirishingiz mumkin narsalaringizni kiriting. Ro'yxatlarning farqi ham shunda. Agar buni anglab yetsangiz, yoshingiz bir joyga borib qolganda pushaymon bo'lmaysiz va bo'lishingiz mumkin bo'lgan inson bo'la olmaganingizdan qayg'uga botib afsuslanmaysiz. 3ta haqiqiy do'st toping. Mustahkam do'stlik hayotda baxtli bo'lish va quvonish uchun eng ishonchli vosita. Yaqindagina o'tkazilgan tadqiqot natijalariga ko'ra, do'stlari ko'p bo'lgan odamlar boshqalarga nisbatan uzoqroq yashar ekanlar, ko'proq kulib, kamroq mahzun bo'lar ekanlar. Lekin do'stlik ham hayotimizdagi boshqa ezgu ishlar singari vaqt, kuch va kerak bo'lsa qurbonlikni talab etadi. Shunga qaramay, do'stlik tufayli erishadigan yutug'ingizga u yoki bu yo'l bilan erishishingiz mumkin bo'lmaydi. 100 yillar avval bir faylasuf shunday yozgan ekan: dunyoda do'stlikdan ham qimmatroq narsa yo'q. Do'stlikdan yuz o'girish yerni quyoshdan mosuvo qilish bilan teng.
taqdir tuhfalarining eng ajoyibi ham do'stlikdir. Bolaligimda otam menga ko'p bora ta'kidlardi. Bu dunyoda haqiqiy boy odam bu uchta ishonchli do'sti bor odamdir. Men otamning bu o'gitini doim yodimda saqlayman. Sizdan ham bu fikr ustida jiddiy mulohaza qilishingizni so'ragan bo'lardim. Mustahkam do'stlikka ega bo'lish uchun o'zingizning qulay yolg'izlik dunyoyingizdan ajralib chiqishingiz kerak bo'ladi. Endi tanishgan insoningiz bilan muloqotda jimjitlikni birinchi bo'lib o'zingiz buzishga tayyorlaning. Bu bilan unga qulaylik yaratgan bo'lasiz. Do'stlik urug'larini ekib mo'l-mo'l hosil, ya'ni sodiq do'stlarga ega bo'lasiz. Biror oqshom ziyofatga tashrif buyurar ekansiz, o'zingizni qo'lga oling va kim bilan muloqot qilishni xohlasangiz borib u bilan tanishing. Hamma odamlar boshqalarda o'ziga nisbatan befarq emasliklaridan quvonadilar. Aniqrog'i siz ularga qiziqqaningiz uchun ham sizdan xursand bo'ladilar. Agar ular sizga nisbatan siz kutgandek muomala qilmasalar, bu fojia emas. Siz buni rad etilish deb tushunmang. Shunchaki shaxsiy yo'qotish deb biling va sizga befarq bo'lmagan odam bilan suhbatga kirishing. Bir kuni onam qayergadir ish bilan ketayotganda mashinasi buzilib qoladi. Onam yaqin orada uyi atrofidagi maysalarni sug'arayotgan bir ayolni ko'radi. Onam u ayoldan mashinasini uning uyi oldida qoldirib, yaqin oradagi ustaxonaga borib, texnik xizmat vakillarini olib kelishi kerakligini aytadi. Ayol qarshilik qilmaydi va onam mashinasini qoldirib ketadi. Ustalar kelib, mashina g'ildiraklarini almashtirganlaridan keyin onam ayolning oldiga borib, chin dildan minnatdorchilik bildiradi. O'z navbatida notanish ayol uni uyiga choy ichishga taklif qiladi. Bir soatga ham bormagan suhbatdan so'ng ikki ayol o'zlarining bir shaharda tug'ilib o'sganlari, bitta maktabga borganlari va ko'pgina umumiy tanishlari bor ekanligini bilishadi. Ularning o'rtalarida uzoq yillar davom etgan ajoyib do'stlik vujudga keladi. Buning hammasi onamning yangi dugonasi tomon mardonavor ilk qadamni tashlagani uchun ro'y beradi. Rassomning yo'li kitobini o'qing. Biz hammamiz ijodiy yondashuvga ega qilib yaratilganmiz. Ko'p yillar avval men huquqshunos bo'lib ishlab yurganimda qo'limga Rassomning yo'li degan kitob tushib qoldi. Men uni o'zim sevgan kitob do'konida ko'rib qolgandim va unga bee'tibor o'tib ketgandim. O'shanda men bu kitobni san'at kishilariga atalgan va menga hech qanday foyda bermaydi deb o'ylagandim. Ammo vaqt o'tishi bilan shuni tushundimki, har birimiz qalbimizning to'rida ijodiy imkoniyatlar manbaiga ega ekanligimiz, hammamiz advokatlar, ota-onalar, o'qituvchilar, shirkat rahbarlari, shoirlar va musiqachilar hayotdan ko'proq zavqlanish uchun o'z ijodiy imkoniyatlarimizni qo'llab turishimiz kerak. Men, ya'ni mutaxassisligi advokat bo'lgan odamning ijod
kişisi deb baholanganimning o'zi yo'q. Hayotimda tub burilishni boshlab berdi. Men ijodiy qobiliyatni o'stirish uchun o'tkaziladigan seminarlarga qatnaydigan bo'ldim. Bu sohaga oid kitoblarni o'qishga kirishdim va o'zimning kasbiy, shaxsiy va ruhiy hayotimni boyitish uchun ijodiy imkoniyatlarimni istifoda etadigan yo'llarni izlay boshladim. Shu izlanishlarimning natijasi birinchi yozgan kitobim bo'ldi. Siz ham Rassomning yo'li kitobini o'qib chiqing va irodangizni bo'ysundirib, kitob muallifi De Julia Cameron sizga tavsiya qiladigan chuqur o'ylangan ishni bajarishga kirishing. Qalbingizdagi ijodiy ruhiyatni tashqariga chiqarib, siz o'zlikni anglash yo'lida kerak bo'ladigan zaxira kuchiga ega bo'lasiz va har bir yashayotgan kuningiz yangiliklarga boy bo'ladi.